Bir duoxonni oldiga kelib, shu erim ko'p uradi, erim urmaydigan qilib bering debdi. Haligi duoxon bitta toshni olibdida, erizi jahli chiqib so'kishni boshlaganda og'zingizga shuni solvoling debdi. Tushib ketmasin debdi, og'zingizni ochmang debdi. Shu toshni debdi og'zingizda ushlab tursangiz, yer hech ham urmaydigan bo'ladi debdi. Hali eri jahli chiqqanda toshni og'ziga solib, bunday og'zini yumib turamish. Er bitta ikkita gapirib, shu bilan ko'chaga chiqib ketibdi, urmabdi. Yana bir jahli chiqqanda yana toshni solgan ekan, yana bir ikki gap gapirib, xotinim yaxshi bo'lib qolibdi, nima uraman? Bu ayol toshdan ko'ramiz. Aslida Ali duoxon ayolni hammasi birdi. Shu kalta yeydigani javob qilguvchisi bo'ladi. Er bir deganda ikkini deb turaveradi. Erkak kishini g'azabi kelib, o'zi bilmay qo'l ko'tarib yuboradi. Bitta gapdan qolinsa joyida bo'ladi, yaxshi bo'ladi. O'sha javoblashish, bir odam bir pastroq bo'lib tursa, bir teng kelamiz. Hali teng huquq degan shior ja nima bo'lib berganda, huquqim bizaniki shunaqa deb tenglashaman deydi. Shu bilan ko'p mushkul ishlar kelib chiqadi.